Bu birinchi qavatimizga kirib kelganimiz. Birinchi qavat kirish bilan mana shu eshikdan kirdik. Kirishimiz bilan chap qo'lda, mendan chap qo'lda eshikdan kirganda ro'parada devor joylashgan. Bu devorning ichida zal. Kichkinagina zal. Hozir uy egasiga tavsiya qildik. Bu devor olib tashlab, kirishda katta qilib, европейский stilda qilib, ichidan kirganda katta bir joy qilib, hol o'sha zal rolini qilmoqchi edik. Yo'q, menga bunaqa to'g'ri kelmaydi dedilar. Eshik yopib o'tirish kerak dedilar. O'shaning uchun ularning sharoitlaridan, xohishlaridan kelib chiqib bizmadik o'tdi. Bizmoqchi emasmiz. Shu kichkinagina zalimiz. Bu yerda to'rtburchak stol turadi. Bitta radiatorlarimiz. Romlarni tekshirib ko'ramiz. Romlarni tagida yopilgan holatda. Tagida ochilyapti. Bitta yopilyapti endi. O'sha gap. Romni almashtiramizmi degan savolga yo'q, romni almashtirmaymiz. Aksesuarlarni almashtiramiz. Nemetskiy yaxshi aksesuarlar qo'yamiz. Yaxshi rezinkalar qo'yamiz. Mana romchilar tilida bilgan nima deyiladi? Petlami ilib qoladigan narsa, o'shanisini tepaga pastga nastroyga qo'yamiz, bo'ldi, tamom. Bu yerdan chiqdik.